Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Uzoq-uzoqlarda, uzoq yurtlarda bizni tomosha qilayotgan, musofirlikda yurgan aka-ukalar, opa-singillar, barchangizni Vaqt.ru kanaliga xush kelibsiz deb qolamiz. Qolaversa yaqinlashib kelayotgan mana shu ulug' Ramazon oyini oxirida bo'ladigan hayit ayyomi bilan barchangizni chin yurakdan tabriklaymiz. Barchangizni o'ylagan yaxshi orzu-niyatlaringizga yetishingizga tilakdoshmiz. Har doim oilangizga sog'lik, o'zingizga ishlaringizda rivoj, cho'nchagingizga baraka tilab qolamiz. Ilohim, ona yurtimiz har doim musaffo, shu tinchligimiz abadiy bo'lsin. Bugun azizlar yana bir ajoyib mana shu roligimizni davomida oldingi o'tgan roliklardan bittasini davomini olishga qaror qildik. Bu O'zbekiston xalq artisti, ajoyib betakror san'atkor Yerkin aka Komilov bilan hazil suhbat qilgan edik. Shu suhbatning ikkinchi qismini u kishidan chiroyli ajoyib rivoyatlarni eshitamiz. Erkin akam, o'zlari studiyamiz mehmonlar. Marhamat. Alaykum assalom. Rahmat, lekin Alisherjon, mana yana bir bor chaqirdingiz. Avvalakin ana choyli piralar, kapitlar qo'yib qo'yibsiz. Yomon emas, ancha yaxshi. Sal tomog'im ham qurib qoldi endi. Rivoyatga keladigan bo'lsak, ana bitta ajoyib rivoyat bor. Ana o'sha bir kuni o'rmonda eshak bilan tulki tortishib, janjallashib, ikkalovi urushib ketishibdi. Keyin ikkalovi masalan yechovasdan o'rmon shohi o'sha sherni oldiga borishibdi. Sher ularni arizini eshitib turib, nima gapinglar bor desa, tulki mana bu eshak aytyaptiki, Aysani rangi sariq, ben bu Aysani rangi yashil bo'ladi desam, shundan chiqdi janjal. Kimi gapi to'g'ri, qani o'zingiz ayting desa, shoh o'ylanib turib, ana shu eshakni gapi to'g'ri, sani yadolash kerak, eshak borsa chiqib ketavergin, tulkiga jazo beringlar, 3 kun ovqat yemasin, bir o'rgami, bir go'riga o'xshagan bir joyigami tiqib qo'yinglar buni deb eshakni chiqazib yuboribdi. Ashunda tulki keyin, shohim, siz axir o'zingiz ham bilib turibsiz, man haqman axir, bu Maysani rangi yashil bo'ladi-ku, nimaga mani jazolayapsiz desa, keyin shoh, ya'ni sher aytibdiki, sani bu gaping to'g'ri, ben sana lekin ana shu gapi to'g'riligi uchun emas, ana shu eshak bilan sana eshak bo'lib baravar tortishganing uchun jazolayman sani. Eshakka qo'shilib eshak bo'lding, sen tulkisan-ku degan ekan. Shu azizlar, shu kitobda eshak sizga ham gapirib qolsa, endimoqchiman obraz deydi. Ana shular bilan baravar bo'lmanglar sizlar ham. Ana shu bitta rivoyat sizlarga. Ana endi Alisherjon, ikkinchi rivoyat. Bu ham yana o'sha ot bilan endi ana bu bo'ri haqida ikkalovi uchrashib qolishibdi bir joyda. Shundoq lop-lop kelib shu uchrashib qolishibdi. Ana shunday keyin ot aytibdiki, manga nima deysan, bo'ri? Desa, bo'ri, men seni yemoqchiman, qornim och desa, ot aytibdiki, mayli yesang yeyavergin, lekin ana shu san o'zi bayqaraga bitta savol bor sanga, ana shu oxirgi marta otangni qachon ko'ruvding, eringnimi, otangnimi qachon ko'ruvding desa, otam men tug'ilganimda bizani tashlab ketgan, ana shu ko'rmaganman otamni desa, ana endi hozir otangni men ko'rib qoldim bo'lmasa yo'lda. Desa, siz otamni ko'rganmisiz nima dedi desa, otam menga ko'p narsa aytdi, lekin ashuni bitta xat qilib menga yozib berdi, xohlaysanmi o'qishni desa, bo'ri, xohlayman, qani o'sha xat, otamni xatini bir ko'ring bo'lmasam desa, shu xat orqamda, orqamga o'tgin desa, shu bo'ri ham xatni ko'raman deb orqaga o'tgan ekan, keyin shu ot qo'sh oyoqlab turib, bo'rini tepib yuboribdi. Shunda bo'ri orqaga o'mbaloq oshib dumalab, jag'i sirib, tishlari to'kilib ketibdi. O'shanda o'zi aytgan ekan,
otamı kuramadım, hani ilemi hem kurdum. Şu kurmazsan, hatta okumazsan şu attı yiyesem olarak gel. Diyerek gel. Yani azizler, hani şu bağırıca şükür kılıp, bağırıca şükür kılıp, yani yakışı da orkaca uçuş gereğmez. Hani şunu biliyorlar. Orkanı kavlaşam gereğmez. Hani şu rivayette bir mana var. Rahmet sizi hem, utamışabilirler hem. Sağ olasınlar. Rahmat, rahmat Erkin aka. Avvalambor yo'dami kelganingiz uchun kattakon rahmat. Uni tomoshabinlarimiz ham xursand bo'lib qolishdi. Endi tomoshabinlarimizga ularni sizning nomingizdan ularga, ularning nomidan sizga tabriklarni yo'llab qolamiz. Mana hayit ayyomi yaqinlashib kelmoqda. Juda ham yaxshi bu rivoyatlaringizdan odamlar o'ziga xos bir kerakli xulosani chiqarib olishadi deb o'ylayman. Chunki bu rivoyat o'zi hazilomiz bo'lsa ham, lekin juda ham jiddiy ma'nosi bor. Xudo xolasa, keyingi roliklarimizda yana bundan boshqa san'atkorlarni ham chaqirib, bir chiroyli yana video qilamiz degan umiddaman. Azizlar, sog' bo'lasiz. Ko'rishguncha.